Hi guys, bugun would raz'ni o'rganamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshlaylik. Would raz afzal ko'rmoq, xohlamoq degan ma'noda ishlatiladi. Va would raz'ning sinonimi would prefer to. Would raz'ni xohlamoq, afzal ko'rmoq, sinonimi would prefer to. Ko'rib turganlaringizdek, would prefer to bilan keladi. Would raz esa to ni ham, gerund ya'ni ing ni ham olmaydi. Ya'ni would raz bu ma'nan fe'l sifatida o'rganiladi. O'shaning uchun ham o'zidan keyin oddiy fe'l shaklida kelishi kerak. I would rather cook something, men biror narsani pishirish xohlayman. I would rather eat something, biror narsani yeyish xohlayman. I would rather watch something, nimadirni ko'rishni xohlayman va hokazo. Demak, I would rather cook something delicious. Men mazali nimadir pishirishni xohlayman. I would rather cook something delicious. Shunchaki would rather ki oddiy cook. Not to cook or not cooking. Keyingi gap. She'd rather feed a cat. She'd rather feed a cat. Bu she'd esa would ni hisoblanmas. She'd rather feed a cat. U mushuk boqishni afzal ko'radi. Shunchaki feed, oddiy fe'l. Va navbatdagi qoidasi bu would raz'ni o'zidan keyin past simple hamda past perfect kelishi. Would rather afzal ko'rmoq fe'li, ya'ni madar fe'li, o'zidan keyin past simple, ya'ni subject plus verb to formulasi va past perfect subject plus had verb to ni o'z ichiga oladi. Demak, would raz'dan keyin past simple past perfect kelar ekan. Va bularning farqi agarda would raz'dan keyin past simple kelsa, demak bu ish harakat hozirgi zamon uchun ishlatish kerak. Agar would raz'dan keyin past perfect kelsa, unda ish harakat past, ya'ni o'tgan zamon uchun ishlatilishi kerak. Qanday? Misol uchun, I would rather my mom cooked something for dinner. Hozir kech bo'lyapti va men qornim och va hozir xohlaymanki, uyga borganda onam ovqat pishirib qo'ygan ekanliklarini, ya'ni hozirgi zamonda onam ovqat pishirib qo'yishlarini xohlayman. Va hozirgi zamonda nimadir qilishni xohlasam, ko'rtirganingizga o'zidan keyin past simple, lekin hozirgi zamonda, misol uchun I would rather my mom cooked something for dinner. My mom, demak, subject verb to esa cooked. I would rather my mom cooked something for dinner. Kech ovqat uchun onam nimadir pishirib qo'yishlarini xohlayman. Hozir zamonda shunchaki nimadir xohlasangiz, past simple dan foydalanasiz. Keyingisi esa past perfect ishlatilishi, ya'niki I would rather Tom had studied hard enough. O'tgan yili Tom o'qishga kira olmadi. Men istardimki Tomni qattiqroq o'qishini. Bo'lsa, demak, I would rather past perfect. Tom had studied. Uchinchi shakl. Demak, I would rather Tom had studied hard enough. Istardimki Tom qattiqroq o'qishini. Shuning uchun ham u o'qishga o'tgan yili kira olmadi. Ya'niki ko'rib turganingizdek, o'tgan zamon haqida gap ketsa, past perfectdan foydalangan ekanmiz. Hozirgi zamon haqida gap ketsa, past simpledan foydalangan ekanmiz. Kimdadir qanaqadir savollar bo'lsa, kommentariyada yozishingiz mumkin. Thank you very much for your valuable time. See you next time.